Assalomu alaykum kinosevarlar. Sizlar bilan har doimgidek Kino kanali. Bugungi videoda so'nggi kunlarda katta shov-shuvlarga sabab bo'lgan va nihoyat yurtimiz kinoteatrlarida ham namoyish etilgan Momaqaldiroqlar film haqida spoilersiz tahlil o'tkazamiz. Bu o'rinda ogohlantirib o'taman, hozirgi kunda YouTube va boshqa tarmoqlarda filmga oid katta spoilerlar tarqalmoqda. Shuning uchun filmni hali ko'rmagan bo'lsangiz, ijtimoiy tarmoqlarda biroz ehtiyotkor bo'lishingizni maslahat beraman. Agar siz kino olamidagi yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, videoni boshlashdan oldin kanalga obuna bo'lib, like bosishni unutmang. Keling endi biz qisqagina introdan so'ng videoni boshlaymiz. Do'stlar, siz Instagram yoki YouTube'da o'z blogingizni yuritmoqdasiz, ammo preview, obloshka va banner borasida qiynalyapsizmi? Unda sizga Muhammad Ilo kanalini taklif qilaman. O'zingiz ko'rib turganingizdek, previewlarning sifat darajasi juda yuqori va hattoki professional youtuberlarniki bilan bemalol raqobatlasha oladi. Eng muhimi esa admin siz istagan barcha o'zgartirishlarni hech qanday muammosiz to'g'rilab beradilar. Kanal silkasini opisiyaniyada va kommentariyada qoldiraman. Bir o'tib ko'ring, afsuslanmaysiz. Filmga bo'lgan qiziqish qanday boshlandi? Film haqida ilk e'lonlar chiqqanda ochig'i unchalik katta kuchlarim yo'q edi. Marvelning oldingi loyihalari Thor sevgi va chaqmoq, Doctor Strange aqlsiz multi olam va hattoki Kapitan Amerika 4 singari filmlar ko'pchilikni xafa qilgan edi. Shuning uchun ham Marvelning navbatdagi loyihasiga katta ishonch bilan qaramayotgan edim. Biroq Momaqaldiroqlar filmi aktyorlar tarkibi bilan bir zumda e'tiborimni o'ziga qaratdi. David Harbour, Florence Pugh, Sebastian Stan, Wade Russell va nihoyat Sentry rolida Lavish Pullman. Bular har biri alohida filmni olib ketadigan darajadagi aktyorlar. Bu safar Marvel bir joyda shunchaki super qahramonlarni yig'ibgina qo'ymadi, balki ular orasida aniq dramatik va shaxsiy bog'lanishlarni yaratishga harakat qilgandi. Filmni tomosha qilganimda kutganimdan anchagina yaxshi taassurot qoldirdi. Kulgi, dramatik sahnalar, shaxsiy fojialar, ichki kurashlar barchasi muvozanatda berilgan. Ayni paytda Marvel filmlari uchun yetishmayotgan narsa dil bilan ishlash bu yerda yetarlicha seziladi. Syujet liniyasi klassik qahramonlar filmiga o'xshamagan bo'lsa-da, unda kuchli dramatizm va jamoa ichidagi dinamikalar mavjud. Har bir personaj esa o'z o'rniga ega. Aleksey, Qizil qo'riqchi filmda yana o'zining kulgili, biroq samimiy qirralari bilan ajralib turdi. Uning har bir sahnasi tabassum uyg'otadi, ammo shu bilan birga qalbiy iliqlik ham olib keladi. Florence Pugh ijrosidagi Yelena Belova ham o'ziga xos iste'dod bilan yuqori darajada ajralib turdi. Volker, AQSh agenti esa film davomida o'zining qahramonlik va insoniylik orasidagi kurashini namoyish etdi. U faqatgina buyruqlarga bo'ysunuvchi askar emas, balki o'ziga savollar bera oladigan, yo'lini qidirayotgan odam sifatida ko'rsatilgan. Sentry personaji esa butunlay yangi qahramon bo'lishiga qaramay, filmda kuchli dramatik yukni ko'taradi. Uning xotira bilan bog'liq muammolari orqali biz insoniy zaiflik va kuchni birga mavjud bo'lishi mumkinligini ko'ramiz. Bu albatta filmga yaxshigina effekt beradi. Filmda jamoa qanday shakllangani, ular qaysi dushmanga qarshi kurashayotgani haqida ko'p narsa aytmaymiz. Bu spoiler bo'lishi mumkin, ammo shuni aytish mumkinki, filmda har bir sahna mazmunli, harakatli va ortiqcha cho'zilmasdan joyida berilgan. Film nafaqat kuldiradi, balki ba'zida chuqur o'ylantiradi. Ham ayniqsa ayrim sahnalari juda ta'sirli va tomoshabinning ko'ziga yosh olib kelishi ham mumkin. Vizual effekt borasida kinoteatrda to'liq baho berish biroz qiyin, ammo umumiy ko'rinish, kadrlar ishlanishi va sahna qurilishi yaxshi. Film umumiy tarzda qorong'i sirli muhitda o'tadi, bu esa uning ohangiga mos keladi. Filmning nomi Momaqaldiroqlar syujet davomida asta-sekin ochiladi va bu nomning ma'nosi ancha chuqurroq ekanligini tushunasiz. Marvel bu film bilan o'zining yangi bosqichiga jiddiy qadam qo'ydi. Momaqaldiroqlar bu shunchaki jangari film emas, balki xarakterlar, dramalar, kulgi va hayotiy saboqlar uyg'unlashgan bir asar. Marvel muxlislari uchun umid, yangi tomoshabinlar uchun sezilarli va qiziqarli kirish nuqtasi bo'ldi. Film ayniqsa keyingi yirik loyihalar, fantastik to'rtlik va qasoskorlar qiyomat kuni uchun mustahkam poydevor bo'la oldi va nihoyat Momaqaldiroqlar Marvelni yana o'zining eng yaxshi kunlariga qaytarish yo'lidagi muhim qadam bo'ldi. Siz film haqida qanday fikrdasiz? Fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni va do'stlaringiz bilan bo'lishishni va eng asosiysi kanalga obuna bo'lishni unutmang. Sizlar bilan Kino kanali edi. Ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling. Xayr, salomat bo'ling.